azizlar, muallimlikdan o'zingiz norozi bo'lsangiz, qanday qilib biz farzandlarni o'qituvchi qilamiz? Qanday qilib bizni eshitayotganlar o'qituvchi bo'ladi? Chunki o'qituvchilikdan o'zimiz norozi bo'lyapmiz. Azizlar, norozilik muallimlikka kerak emas. Shunday bo'lingki, boring farzandlaringiz oldiga. Yaxshi ham muallim bo'lganim. Qarang, tasavvur qiling, bugun mana qancha odam bilan gaplashdik. Siz qatlardan keldingiz, men qatdan chiqdim. Mana bugun Gulbahorning darsi edi. Zarifa opa tezda iltimos rozimisiz o'tib chiqib bering dedi. Men o'yladim, deyman shu 25 ta odamni men ko'rishim kerak deb o'yladim. Ha, kirishim bilan shunaqa kayfiyat bilan qoldingizki, kayfiyatga qarab o'zimni kayfiyatim, o'zimni qitirlab o'zi ham kuldirib yuraman, lekin sizni ko'rib men battar bo'ldim. Tasavvur qilyapsizmi azizlar? Shuning uchun azizlar, siz maqtasangiz keyin o'qituvchi bo'lgisi keladi, sizni eshitayotganlar. Siz o'zingiz bir o'qituvchi bo'lib qolganda, ha endi kelasi safar tug'ilganda boshqacharoq kasb tanlardim desangiz, ha to'g'ri aytasiz deb turib, hattoki farzandlaringiz ham boshqa kasbni tanlagan bo'ladi. Shuning uchun kasbimdan faxrim cheksiz. 1997-yildan beri shu yerda ishlayotgan bo'lsam, kam bo'lmadim azizlarim, behisob shukr. Qalblarni egallaganimga shukr. Buni qayerda bilaman? Qachon, qayerda, qaysi maktabga borsam, Zarifaxon, bu yoqqa keling, oldin bir achonglab oling desam, men suyunaman. Chunki men o'zimni ularga har doim bu yoqqa keling, bir achonglab ko'rishaylik deganmanmi? Bu javoblar o'zimga qaytyapti azizlar. Qaytar dunyo bu va o'sha yaxshilik ko'pga qaytsin. Yaxshilik qilsam, ona yaxshilik olsin, yaxshilar boshiga yaxshilik solsin. Bu dunyo bizdan ham, sizdan ham qolur. Yaxshi yomonlik emas, yaxshi gap, yaxshi so'z, yaxshi muomala qolsin azizlar.